Assalomu alaykum hamma-hammaga. Biz стройка da ishlaymiz. Bizning instrument o'zimizdan bo'ladigan bo'ldi va instrument olish uchun Umetananing magaziniga bordik. Instrumentlarning turi ham bor ekan: lazer, шуруповёрт, nimaki instrument bo'lsa, hammasi bor ekan. Biz shu yerdan instrumentlarimizning hammasini oldik va yaxshi скидка qilib berdi. Magazinga o'zim kelib ko'rganim juda ham yaxshi bo'ldi. Faqat стройка uchun ham emas, boshqa instrumentlar ham kerak edi. Menga набор ключ lar kerak edi shaxsan o'zimga. Boshqa yerdan qarab yurmadim. Keldim, arzon narxlarda, hammasi четкий, qoidaviy набор larni tavsiya qildi, ko'rdim va uyga jo'natadigan edim. Bu narsalarning ham iloji bor deb, o'zlarining доставка lari bor ekan. Tojikistonga sinmasdan aparib berishga kafolat beradi ekan. Umetananing magazinini sizlarga tavsiya qilaman. Hammasi qoidaviy. Sotuvchilar juda ham muomalali ekan. Adreslar esa metro Marino 5-выход dan hech qayoqqa burilmasdi. To'g'ri 50 metr yursangiz, Umetananing magaziniga kirib borasiz ekan. Hammaga tavsiya qilib qolaman. E'tibor uchun rahmat.